Assalomu alaykum, Xorazm diyori Instagram obunachilar. Xorazm viloyati Bog'ot tumani, Noymon qishlog'i, Noymon mahallasida qurilib turgan Qori Xo'ja masjidiga keldim. Bu yerda hozir ish jarayonlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Yana shahrimizda bir qancha masjidlar qayta qurilyapti. Alhamdulillah, bularni hammasi bizni baxtimiz. Mana shu ishlarni qilishda ishtirok etgan mo'min musulmonlarga nihoyatda katta ajr savoblar va'da qilingan. Chunki masjid Allohning uyi. Masjid qurgan odam Allohning uyini qurgan bo'ladi. Masjid qurishida ishtirok etgan odam Allohning uyini qurishda ishtirok etgan bo'ladi. Mana shu haqiqatni biz anglab yetishimiz kerak. Allohni eng yaxshi ko'rgan diyorlari deydilar payg'ambar alayhisolatu vassalom o'z hadislaridan birida masjidlardir. Allohga eng mahbub diyorlar, joylar, maskanlar masjidlardir. Mana shunday darajada buyuk bir maskanlar hisoblanadi masjidlar. Muborak joylar hisoblanadi. Muazzaz joylar hisoblanadi. Rasuli akram alayhisolatu vassalom marhamat qilib aytadilarki: "Man bana lillahi masjidan banallohu lahu baytan fil jannati." Kim Alloh uchun bu dunyoda bir masjid qursa, Alloh uning uchun oxiratda bir uy qurib beradi jannatda. Bir rivoyatda qasr deyilgan, qasr qurib beradi. Ulamolarimiz aytadiki, shu hadisdagi masjid degani bizni tasavvurimizdagi xonaqolari bor, boloxonalari bor, katta yarim gektar, undan oz ko'p joyni egallagan masjid emas. Bitta odam sajda qiladigan joy bo'lsa ham masjid deyilaveradi deydi. Bir odamni sajdagohi bo'ladigan yetarli joy masjid hisoblanadi. Masjid degani o'zi sajda qiladigan makon degani. Bir odamni sajdasiga yaraydigan joy masjid bo'laveradi. Mana shu masjidni qurish, uni obod qilish, moddiy jihatdan chiroyli qilish, pokiza tutish ishlari shu qadar ulug' va muborak, savobi ko'p ishlar hisoblanadi. Alhamdulillah, sizlarning ishlaringizdan ko'plaringiz mana shunday ishlarga ishtirok qilgansizlar. Kimlardir bosh bo'lgan, kimlardir hujjat qilgan, kimlardir pulidan yordam bergan, kimdir hunaridan yordam bergan. Mana opa singillarimiz ovqat qilib, boshqa qilib, hammani zarracha hissasi qo'shilib qolsa, inshaalloh nihoyatda katta bir ajr savobga sabab bo'ladi.